Zariyadım kam qaldı iltimosli yozib olgan prof. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakotuh. Ustoz sağ olun. Rahmat. Vaqti bo'lmasa ozgina yengil haqida savolim bor edi. Biroz yildan beri shu savolni berishga nima qilib turganmi? Xo'p. Savol kelgandi. Telegram bir kanalda Xudoy mayoqlar degan kanal bor ekan. Shunda ozgina o'qib beraman. Yangi yil munosabati bilan kishining o'zini so'ramay turib birov tomonidan berilgan hadyalarni qabul qilish hukmi nima? Javob. Kimda kim boshqa dinlarning ba'zilar bizni ham bayramlarimizni tabriklaydilar-ku, biz ham ularga teng va go'zal muomala qilishimiz kerak degan hujjatga tayanib islomiy o'zligini egiluvchan va masluvchan qilish harakat qilsa, aniqrog'i islomiy o'zligidan voz kechsa, nochor unday kimsalar bu yo'llardan boshqasini tan olib e'tirof etishlari naqadar qiyin. Ushbu masala sof diniy va e'tiqodiy masaladir. Masalaga bu e'tiqodiy masala emas, ijtimoiy odat, muomala turi xolos degan niqob kiydirishga urinayotganlar bu so'zlariga shariat insonlarga yengillik berish deya bilishga buyuradi. Shariat ishlari masalalarga qaraydi deya dalil ham keltiradigan ba'zi kimsalar islomiy o'zliklari harob qilib e'tiqodlariga barqaror beqaror bo'lgan shaxslardir. Bas bunday kimsalar ularning sababidan islomiy o'zliklarini barbod qilayotgan boshqa insonlarning gunohlarini ham zimmalariga olishga tayyorlanaversinlar. Shayx Abdurauf Luayl Halili Hanafi Hafizahulloh degan shaxsdan javob berilgan ekan. Shundan sizdan bir javob eshitgandim bu haqida. Yana bir savol o'qigandim, lekin shunday savol tug'ildiki, bu mazmundagi qanday nima chiqarsak bo'ladi degan. Ozgina sog'lig'imizda shunday ozgina muammo bor edi, hansirab ozgina o'qishlikda nima xatolik bo'ldi, uzr. Xo'p, bir yoqlama gap. Biz unaqa dalil keltirmaymiz. Shariat yengillik qilgan deb nasroniylarni dinini tabriklayvering demaymiz. Bizni dalilimizni bilmasdan bizga noto'g'ri nisbat berib, o'zi to'qib olgan tushuncha bilan bizni diniy o'zligini yo'qotayotgan, yo'qotishga targ'ib qilayotgan odam deyishligiga haqqi yo'q hech kimni. U Hanafi Hafizahulloh bo'ladimi? U Rahimahulloh bo'ladimi? U Tabarakalloh bo'ladimi? Farqi yo'q. Oxiriga Hafizahulloh deb qo'ysa, Tabarakalloh deb qo'ysa bo'lib ketdi emas u. Kesin shu odamlar gaplashaylik. Biz aytdik, Oysha onamiz oldilariga, Oysha onamizga borib bu ta'nani qism bular. Oysha onamizni oldilariga kelib so'rashdi. Ona deyishdi, bizga dedi, majusiylar Mehrijon kunida, Navroz kunida sovg'a olib kelishadi, nima qilaylik deyishdi. Zabiha bo'lsa yemanglar, tovo qilib bo'lsa olaveringlar deganlar. Muomalami shu? Muomala. Oysha onamizni aytyapmiz. Din yengildir degan o'ta sayos dalilni keltirmayapmiz biz. Bizmas, men o'zimni dalil keltiruvchi safga qo'ymayman. Ulamolar shu dalilni keltiradi. Oyatdan dalil bor. فَإِذَا حُيِّيْتُمْ بِتَحِيَّةٍ فَحَيُّوا بِأَحْسَنَ مِنْهَا اَوْ رُدُّوهَا Umum bu ayet. Eğer bir kişi tahiyye aitse, ondan göre yakşırağını kaytarın diye yaptı Allah-u Teala. Tahiyye, salam özü. اَتَّحِيَّاتُ لِلَّهِ وَالصَّلَوَاتُ وَالطَّيِّبَاتُ اَتَّحِيَّاتُ salam şu. Sizge bir adam salam yubarsa, ondan yakşısını kaytarın. Yoki rudduha, ayni o'zini qaytaring. Salomga alik berishga musulmon haqli. Bir odam kelib turib tabriklasa, uni qabul qilyapmiz biz. Yevropada yashayotgan odamlarni aytyapmiz biz. Masalan, Makkada u gap yo'q, Madinada u gap yo'q, chunki bu yerda boshqa din vakili yo'q. Boshqa din vakili yo'q joydan turib aytayotgan odamlar masalani tushunmayapti. Zotan tushunishga ular boshqa davlatga borib yashab ko'rish kerak. Yevropada, Fransiyada
o'rtoqlarimiz yashayapti, do'stlarimiz Amerikada birodarlarimiz yashayapti. Qo'shnisi ateist. Chap qo'lishdagi nasroniy. To'g'risidagi yahudiy. Uni o'g'li, uni bolasi, uni qizi bilan birga, buni qizi bog'chada birga o'qiyapti. İşleyapti, bog'chada tarbiyalanyapti. Bitta joyi odamlari. Ular musulmonlarni bayrami bilan tabriklayapti. Musulmon odam ularga nisbatan o'sha madaniyat, o'sha jamiyatni ichida mana bu oyatga suyanib tabriklab qo'ysa nima zarari bor? Bu gapni kim aytayapti desa, ulamolar aytayapti, Mustafa Zarqo aytayapti. Alloh rahmat qilsin, Yusuf Qaradoviy aytayapti. İctimoiy masala ekanligi aniq bo'lgandan keyin uni diniy masala bu deb bular o'zlari bu Hafizahulloh tabarakalloh rahimahullohlar o'zlari bu masalani bu diniy masala deb diniy masalaga aylantirib olishlardan ko'zlagan maqsad diniy masalani tabriklasa kofir bo'ladi demoqchi ular. Biz aytyapmiz diniy masalani bayram qilmaydi musulmon. U aniq u. Lekin tabriklasa uning dinini e'tiqodini tabriklagan bo'lmaydi. Mustafa Zarqa aytayaptiki, salomga alik bo'ladi. Salom bersa alik olamizmi? O'zini tilida olib qo'yaverasiz aligini. Hech muammosi yo'q. Uni Alloh mag'firat qilsin demayapsiz. Seni Xudoni uchta deyishliging muborak bo'lsin demayapsiz. Sen bayram deb e'tiqod qilyotgan narsang bor, bo'ldi, seni bayraming muborak bo'lsin. Seni o'zingiz, menga salominga yarasha. Deyapti. İxtilof bormi? Bor. Mana shu masalada. Sovg'a qabul qilish masalasi. Ularning diniy bayramlarini tabriklash masalasi. Ular bizni tabriklasa javob qaytarish masalasi. Biz ularning ijtimoiy diniy masalalarini ijtimoiy masalaga aylanib ketsa, uni nishonlash masalasi. Hammasining o'zining javobi bor. Va bu javoblarni berganimizda ilmiy asosga suyantirib berganmiz har doim. Nimaga bizga yuzma-yuz chiqib gapirishmaydi o'zlari shuni? Çünkü orqadan devorning orqasidan turib gapirib qo'yish oson. Jonlida turib dalillashamiz desangiz ketadi hammasi, qochadi. İmam Malik sahih sanat bilan kelgan. O'g'illarini maktabga, o'sha davrning o'qituvchisiga, ustoziga berganlar, ustoz savod chiqaryapti. Mehrijon kuni alohida pul berib, bir dinormi, bir dirham, bir dinorni berib ustozinga ber deyaptilar. Mehrijon kunida Mehrijon musulmonlar bayrami emas. Payg'ambar alayhissalotu vasallamning hayit kunida uyga keldilar, İmam Abu Davudda rivoyat. Uyga keldilar, Oysha onamizning oldilarida ikkita joriya bu os qo'shig'ini aytayotdi. Oysha onamiz musulmonmi? Musulmon. Bu os qo'shig'ini aytib turgan joriyalar musulmonlarmi? Musulmonlar. O'sha qavmning avlodlari. Keldiler, indegenleri yok. Resulullah indegenleri yok. Kelip yatıp aldılar. Hayitten ki azgını yattılar dam alışki. Abu Bekir Siddik radıyallahu anh'ı hukuk bildiler. Kiin halgini kurdular da Resulullah'ın huzurlarda şeytanın mezamirini çeliyepserler mi? Cahil kıldılar. Ayşe anamıza aytadılar közü kısıp bunu da kıldım dediler. İkide cariyeye. Cariye koştu. Şu gapı gapırganlar da Peygamber aleyhisselam da huma dediler. Koy ikkalasın dediler. Resulullah koyavır diye yaptılar. O kızlar, o cariyeler özünün milletine alakadar içtimai bayramını nişanlayıp koşuk ayetiyeti oldu. Peygamberimiz koyavır diye yaptılar. Bu rahmetullah tebarakallah yazıp olgan adamlar nimaga Resulullah'a şu gapni nimaga qo'yaverdi yaptı, dini özligidan mahrum bo'ldi deyishga jur'at qilyapti nimaga? Çünkü matnni bular to'g'ri tushunmagan. O'shanda aytdilar, qo'yaver. Likulli qavmin ayt dedilar. Her bir qavmning o'zini bayrami bor. Demek her bir qavmning bayrami borligini Resulullah aytyaptilar. Ve bu bizi bayramımız. Uşak günü hayit idi. Kurban hayit idi. Bu bizi bayramımız. Yok ki Ramazan hayit idi. Bizi bayramımız Allah'a demek. Bizim bayramımızını, bayram sıfatıda nişanlaştığımızını Allah savab beredi, acir beredi degen manada tengi yok. İkide hayit bayramımız. Allah da Allah uşa başka bayramlardan göre güzel rağını bizge bergen. Tamam.
Bu degani bizning ikkita bayramimiz bor, qolgan paytda har doim aza degani emas bu. Mustaqillikni bayram qilamizmi? Qilsak bo'ladimi? Nimaga bo'lmaydi? Nimaga bo'lmaydi? Onalarga e'tibor yo'q bir mamlakatda, bir jamiyatda. Onalarni odamlar e'tiborga olmay qo'yibdi. Jamiyat shuni tiklayini deb bir kunni onalar bayrami qilib e'lon qilib qo'ysa. Yo'q, bizda bunaqa bayram yo'q deymizmi? Zotan onalarga hech kim bayram qilib sovg'a bermayapti. Nimaga yaxshilikka yuriyotgan, yaxshilikni targ'ib qilayotgan, dalili asosi bo'lgan narsalarni quruq, saviyasiz, soxta tushuncha bilan hali tuyaning siyligini içse bo'ladi deb bakalashkada ichib yurgan odamlarga o'xshab fatvo beryapti bular. Nimaga? Zohir tushunib qolsa shunaqa bo'ladi. Qo'yavur deyaptilar. Payg'ambarimiz Abu Bakrga qo'yavur deyaptilar. Bu oz qo'shig'ini aytayaptimi? Aytaversin. Ularni o'zini bayramimi shu qilaversin deyaptilar. Qo'yavur deyaptilar. O'zlari indamayaptilar. Sunnat nima? Indamasalar taqririy bo'ladi. Qisqa qilaversin. Masalan, men bu oz qo'shig'ini aytmayman. Bu oz qo'shig'ini aytayotgan odamlarga aytaversin deyman. Men Amerikaning mustaqillik bayramini nishonlamayman. O'zbekiston mustaqillik bayramini nishonlayman. Bular ijtimoiy masalalar. Bu darajada, ya'ni tor tushunib olib, qarshi tarafni o'ziga qarshi muxolif qo'yib olib, o'zi tushunmagan masalani o'sha qarshi tarafga nisbat berib, oxirida shunaqa xulosa chiqarganlarga o'sha xulosalaringa o'zlaring javobgar deymiz. Bizdan so'rasin, xohlasa Qur'ondan, sunnatdan, salafning fahmidan, mujtahidlarning usulidan, ulamolarning fikridan javob beramiz. Abrorning shaxsiy gapi yo'q bo'ldi. Men shuni isbotlash uchun aytdim. "Aroq menga to'polon qilib, janjal qilib, harom demaysanmi?" deyapti. "Senga o'xshagan odam emasman men. Sen aytgan gapni qilavergan odam bo'lganimda sen bo'lib qolardim." U sen emas, bu yerda Abror Muxtor Ali boshqa o'zini prinsipi bor, o'zini o'qigan yo'nalishi bor, usuli bor bo'ldi. O'sha usuli bilan Abror Muxtor Ali gapiryapti odamlarga. "Sen harom demaysanmi?" desang, "Sen aytgan gapni gapirsam, borib so'rab olmaysanmi?" desa, "Senga o'xshab yugurib ketaversam bo'lmaydi-da, do'stim." dedim o'shalarga. Keyin to'xta dedim, "To'xta. Necha kirding?" dedim. "Nechinchi yilsan?" "Ha, 77-chi yilman." Ishkol chiqdi. O'zini tug'ilgan yilini milodiy sana bilan nishonladi u. O'zi inkor qilgan chuqurga o'zi tushdi. 77-chi yilman desa zarar yo'q o'zi. Mana men e'tiqodimda yo'q. Men nechinchi yilsan? 76-chi yilman deyman. Qachon tug'ilgansiz? 22-chi iyulda deyman. Iyul islomni anaqasi emas. Avgust islomniki emas. Mart islomniki emas. Hammasi Yunon xudolarining nomi. Iyul Yuli Sezarning nomi. Augustus, Augusto Augustning nomi. Ularni shu 22-chi iyulda tug'ildim desa ketdimi? Yuli Sezarning diniga kirib ketdimi? Yo'q. Demak, bizda islomiy e'tiqod ahli sunnaning usuliga ko'ra kengroq masala. Ular yo'q deyapti. Bumi? Tamam. Boshqa deymi? Tamam. Ketdi, kofir bo'ladi deyaptimi? Ha. 77-chi yilda tug'ilganman desa, o'sha zohoti o'zini o'zi kofir dedi usuliga ko'ra. Yurishga yo'li yo'q ular. Pasportiga ko'rsangiz, yanvarda tug'ilgan. Yanvar Rim xudosi. Kofir bo'ladimi? O'zini e'tiqodi bo'yicha. Biz aytamizki, yo, buni o'sha xudolik iste'moli yo'q, izdan chiqqan. Ma'nosi ijtimoiylashib ketgan. Ma'nosi tamamen ijtimoiylashib ketgan, ijtimoiylashib. Ijtimoiy masalani diniy masalaga qaytarish bu juda katta problema chiqaradi. Demokratiya din deb qo'yadi. U sen din deb e'tiqod qilsang, unda seni ishing u. Problemaga kirasan. Qo'lingdagi pasport tashlashing kerak. Qonunlarning hammasini yo'qqa chiqarishing kerak. Marsga uchib ketishing kerak. Marsga uchib ketsang ham kofir bo'lasan. Nimaga Rasululloh Marsda yashamaganlar? Shunaqa problemalar kelib chiqadi. O masalalarning dini, e'tiqodiy, ijtihodiy masalasiga, ya'ni mohiyati yo'qoldimi? Ketdi. Kostyum shim, kofirlar kiygan. Kiyib yuribmizmi?
Kofir bo'ladimi? Yo'q. Kofirlar kiyganlik masalasi mohiyatiga o'yqotgan. Butun insoniyatni katta bir jamoatning kiyimiga aylangan. Nima bo'ladi? Bo'ldi, qilaversin. Kiyaversin. Deyiladi. Tushunarli bo'lsa kerak. Aleyküm selam ve rahmetullah. Herki biraderimizin başka meseleyle alakadar savalları kalmadı mı? Hop. Kesin sorayım orada. Taharet hakkında az bir kısa vardı. Bir joyda bir taharet aldı. Akaz. Taharet aldı. İngilizlerde ayağını yugeni. Şahada ait bulmayan. Sağoluydu ama. Kim orada taomlarni o'tirgandekda, keyin ayoqlarni yuvmoqchi bo'lganda tahorat bo'lmaydi dedi. Keyingi birodarimiz tushunadi. Tahorat tahorat bo'lmaydi. Bu masalani so'rab ko'rish kerak degandim, shuni hozir bilan bog'lab qo'ygan uchun. Bizning Hanafiy mazhab bo'yicha bo'laveradi. Bizning Hanafiy mazhabimiz bo'yicha tahorat haqida kelgan oyatni oralarida kelgan vav harfi jam ma'nosini bildiradi. Bu ilmiy istiloh nima degani desa, Alloh taolo yuzni yuving, faqsilu wujuhakum va aydiyakum va qo'linglarni yuvinglar va musahu bi ruusikum boshingiz va boshingizga mahs torting va arjulakum va oyog'ingizni yuving deyapti. Mana shu 4 ta amalni orasida vav harfi bor. Vav harfini malikiylar, shofiiylar tartibni bildiradi deydi. Tartib ma'nosi ham bor vavni. Demak, bu tartib buzilmaslik kerak. Ikkinchisi vav harfi o'zidan oldingi amalni keyingi amalni orasiga narsa qo'shmasligini bildiradi. Muvolat deydi. Yuzingizni yudingizmi? Orasida hech qanday boshqa narsa qo'shmasdan faqsilu wujuhakum va aydiyakum orqasidan sirazi qo'lni yuvish kerak degan ma'noni bildiradi deydi. Demak, ularda farz yuqorida sanalgan a'zolarni yuvish bilan birga tartib ham farz. 5-chi farz. Keyingisi orasiga narsa qo'shmaslik ham farz bo'ldi. Shuning uchun boshqa mazhablarning ijtihodiga ko'ra, oyog'ini yumasdan borib ovqatlanib, keyin oyog'ini yusa, tahorat bo'lmaydi deydi shuning uchun. Lekin bizning mazhab ulamolari yo'q deydi. Vav harfi jamni bildiradi. Jam. Masalan, ja zaydun va amrun desa, amr bilan zayd kelgan ikkalasi kelganligini bildiradi. O'rtadagi vav ikkalasini birgalikda kelganligini ifoda qilyapti. Shunga ko'ra faqsilu wujuhakum yuzinglarni yuvinglar va aydiyakum qo'linglarni ham yuvinglar va amsahu biru'usikum boshinglarga mas tortinglar va arjulakum va oyog'inglarni yuvinglar degani shu amallarni hammasini bir qo'shib qilinglar degani. Demak, bet qo'lni yudi, boshqa mas tortida oyog'ini borib turib uyini ichida yudi. Bo'ladimi? Bo'laveradi. Sünnetki hılah boladı lekin. Sünnet uşu tartıp sünnet. Sünnet oraya narsa koşmaslık sünnet. Lekin farz mahsu. Demek ki farz değişliğimiz için vavni cam manası bu maslık gerek. İlmi yapırdım. Kayta içtik burasız. İlmi gapni inşallah Rabbil Alemin üsülünü özleştirip alsanız size hem uz yüzge amal kılıçlıkke başka adamlarge tarihip kılıçlıkinizge yordam beradı. Salomat bo'linglar, aziz birodarlar, barchalarga tashakkur. Bugun Makka vaqti bilan soat 9:00 da suhbatimiz bor Sirat haqida inshaalloh. Makkada yurgan birodarlarimiz, yon atroflarda ko'pchilik so'rayapti, oldindan e'lon qilib qo'ying deb. Imkoniyatlar bo'lsa, Barakati Burhon degan gostinistamiz bor. Shuni liftga chiqsangiz, M degan masjid degan bo'limi bor. Shunga chiqsangiz, soat 9 atrofida suhbatni boshlaymiz. Barakati Burhon va Bahasul Jinda joylashgan Aziziya mahallasida inshaalloh suhbatni davom ettiramiz. Reklamani bopladimmi? Yana bitta reklama qilib qo'yay do'stlar. Yana bitta reklama qilib qo'yay azizlar. Ramazon oyiga Risola Turizm shirkati orqali 2,500 balki 3,000 odam kelish ehtimoli bo'lib turibdi. Juda ko'p odam menga murojaat qilyapti. Oldindan nima qilsak bo'ladi, oldindan joy bron qilib qo'ysak deb. Shuning uchun do'stlar,
Toshkentda, O'zbekistonda 5 ta 7 2 ta 16 raqamiga telefon qilasiz. Hozirdan bron qilish imkoniyatingiz bor. Hali joylar bor. 2,5 ming, 3 ming odam katta abiyumda. 10 kunlik, 10 kunlik, 10 kunlik bo'lishi mumkin. Oxirgi Ramazonni, ya'ni Ramazonning oxirgi 10 kunligi juda ham ko'p talab. Shunga harakat qilinglar. 3 ta 5 ta 7 2 ta 16 raqamiga. Ha, 77lik kod 777 16 16 ga telefon qilasizlar. Meni nomimni aytasizlar. Abror akaning nomidan qilyapmiz deysizlar. Chiroyli muomalani qilishadi, Alloh nasib qilsa. Va pasportlaringizni, boshqa narsalaringizni taqdim qilasiz. Hozirdan bron qiling. Ozgina qoldi Ramazonga. Butun boshli gastinistani olganmiz. Makka mukarramada butun boshli gastinisi Risola turizmga aloqador bo'ladi. Oshib qolsa joyimiz agar yetadi inshaalloh. Mabodo yetmay qolsa, ya'ni boshqa odamlarni qabul qilamiz. Turkiyadan odamlar bor, boshqa joydan taklif qilishyapti. Demoqchi bo'lganim, joydan muammo bo'lmaydi. Eng ma'qul joylardan biri hisoblanadi. Mabhasul jin. Nimaga? Avtobus ikkita tunnel bilan 2,5-3 minutda haramni hududida, haramni oldida bo'ladi. Shu masalani ham reklamasini aytib qo'yay. O'zim inshaalloh robbil alamin Ramazon bo'yi shotda bo'lishi rejam bor. Yanvarning 15-lariga, 15 yo 16 atrofiga biletni qaytishga olyapman. Toshkentda ham inshaalloh didorlashamiz. Alloh nasib qilsa. Savollarga hozir do'stlar shu joyda nuqta qo'yamiz. Nuqta emas, 3 nuqta qo'yamiz. Yana inshaalloh suhbatlarni bo'lishidan umid qilgan holda. Barchalarga tashakkur. Harami sharifdan siz azizlar bilan sizni xodimingiz Abror Muxtor Ali bo'ldi. Barchalarni Allohning panohida, uning ko'magida bo'lishinglarni Alloh taolo nasib qilsin. Jannatda ham barchalarimizni Alloh taolo o'zi didorlashtirsin. Subhanakallohumma va bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va akhiru da'vana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.